Sebastian Prezydent mówił? Stalin czy Bogdan? Stalin? Sebastian Prezydent? Majra, Samrahan czy Bogdan? A Metro Bekete? Samrahan czy Bogdan? Sobirahim? Ha. Dolce. No, God, please, no! No! Sobirahim, O'zbekiston milli terma jamoasining kaptani bo'lgan, to'g'ri. To'g'ri. Sobirahim kim bo'lgan? Hozir savol beringiz. Aniqlashtirganda endi sal unday qildi. Endi futbolchi bo'lgan. Sobirahim kim bo'lgan? Bokschimidi. Inter kim bo'lgan? Nemis bo'lgan. Stalin kim bo'lgan? Rus bo'lgan. Sobirahim kim bo'lgan? O'zbek bo'lgan. Inter kim bo'lgan?